Ol hammaga salom. Nevskiy prospektga chiqdik. Nevskiy prospekt bo'ylab Plochad Ostonada metrodan pastga qarab ketyapmiz. Havo yomon bo'lishiga qaramasdan odamlar juda ham ko'p. O'ta ham ko'p. Molli mamana dachilirgan restoranga molli nimasini qo'yib qo'yishibdi. Haykalini. Gazini bosib, pastga qarab yurib boramiz. Greytski restoran bir vaqtlar ishlagan shu yerda. Boshlig'i Toshkentda yashagan, lekin yaxshi inson emas. Zontini ochadigan vaqt bo'ldi. Shu tuyong'i rozi chiroyli qo'yib beradigan o'xshab turibmiz. Ko'chaga chiqsang bo'ldi. Yomg'ir quyadi, odam ko'pligini qarang. Har qadamda restoran, kafe, eng odam gavjum joy. Xudo xolisa. Hozir qish bilan ketyapmiz. Greasy degan qanaqadir restoran, Greasy KFC. Na eto nismadra. Pizza Hit. Так, британская пекарня. Центр постоянно удан Кубу районе. Туристы на уровне китайский автобус. Шо автобус постоянно. Айлан Требюрет Шахар Костолан. Все, вахт был. Вот петур. Yaxshi qilib havo ochilib ketsam, hozir yomg'ir vashcha kerak emas bizga. Филадельфия деген қанағадыр яны ресторан. Гематор сатышлы екен. Бұл район фақат оқат еді олын. Берді шу біна hozircha o'chirib turaman, ozgina ishlarim bor telefonda, yana davomini ko'rasizlar.